Raspa Beats, Beats, Beats. Onajonim sog'indim, ko'zi daryo mehribonim, yig'loq onam bugun sog'indim. Darvish o'g'lingiz mana o'zim, qancha xato bo'lsam kechirgan, jannatim Alloh taolo yetkazgan bir ne'matim siz. Onajonim qarasam yig'ilishi shu farzandlaringiz o'yladingiz, sizni o'ylamadi bu o'g'illaringiz. Onajonim qancha yig'latdi, buni yolg'iz Alloh guvohdir. Ona o'sha yoshlik paytlarim ham eshitardingiz maktabda mani deb ko'plar gaplar onam. Bo'ldi, tugadi. Bu yorug' dunyoni ko'rsin deb saqlab yurgan 9 oy onam kutdi mani ko'zlaridan. Sizga ming rahmat onam. O'g'lingiz katta bo'ldi, ulg'aydi, yurak teshib o'tib ketdi. Onamni ko'rolmaslik har vaqtda sog'inib yashashim bo'lib ketdi. Sizni qizg'anch o'g'lingizman, ona, men sizni sevaman. Sizda faqat menga ishonch bo'lsa bo'ldi onajonim. Yolg'izlikda qoldirmaysiz, meni hech qachon tashlab ketmaysiz. Qo'limni aldab turib qilgan ishlarimni siz eslamaysiz. Onajonim sizni yaxshi ko'raman, dunyo aldab ketsam voz kechmayman. Sizni jannat yetkazgan Allohimga ming qatla aytaman. Onajonim, kuting bugun daydi o'g'lingiz boradi. Sizni yaxshi ko'rishini aytib bu har kuni tavba qiladi. Otam bergan tarbiyani amal qilolmadim, erta tongdan uyga qaytaman onam, tur o'g'lim, ishla derdingiz onay zo'ram. Ko'rmadim, mehrga ishonmadim, o'zim bilmadim otam kelardi uyga mas bu onam urardi, yig'latadi katta o'g'illaridan. Ko'rmagan mehr umidim qildim, bolam endi qarab dunyoga hamma yoq yolg'onga to'lyapti. Tarbiya deganlar yo'q sani, akangni unutma bolam, ko'chada qoldirib ketmagin. U qanaqa bo'lsa ham o'g'lim, sana kim bo'ladi deb ishontirdiz. Onam meni yelkazatdi, qara endi siz yig'latyapti. Nega farzandingiz unaqa, sizni har kuni qaqshatib yig'latyapti. Ko'rdim bugun sizni ona, uyga kirganimda man yig'lardingiz har kuni o'g'laringiz, o'ylab turib duo qilardingiz. Soat bomdodga to'g'ri qarang, onam namoz o'qiyaptilar. Ey Allohim, menga shu farzandlarim dor bo'lsin deb duo qildingiz onajonim. Farishtamsiz mani, otam vorisim katta bo'ldi deb duolar qilargan so'zlar qani? Beats.